olib kelyapti. Qaytarib olib kelyapti. Camp Nou'da o'sha mashhur comebackni bu Barselona qila olmadi. Bu Barselonani hamma kutdi qilishni, lekin Messi, Neymar, Suarezlar boshqa ekan. Bo'ldi, tushuntirishdi bizga Atletico xunuk o'ynadi, lekin baribir natijani hal qildi. Va Atletico uchun natija muhim edi bu uchrashuvda. Pedri va boshqalar rosa harakat qilishmasin, bu uchrashuv Mussoning o'yini bo'ldi. Va Diego Simeone men baribir himoyalanib bo'lsa ham sizlarni yutib keta olaman dedi. Simeone yutdi. Uning taktikasi istaymizmi, istamaymizmi, yoqadimi, yoqmaydimi, bu yerda yutdi. Ammo mana bu futbolchilarga ham respekt, 4 ta golni yo'qqa chiqarish uchun maksimal harakat qilishdi. Zor TV'da zo'r o'yin